Assalomu alaykum, azizlarim. Eh, bu sochlarim taralmagan, sochlar. Ay, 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 vachacha. Vachacha. Aha. Mazza qilib, mana bunaqa nima deydi, канатка ga uchyapmiz O'zbekistonga ham. Assalomu Канатка siga. alaykum, dugonjonlar. Bizlar Mirakidamiz. Hamma shu dugona bo'lsa ekansidanmi? Faqat dugonjonlar deb boshlayapti. Dugonlarim bilan gaplashaman mana. Bizlar hozir канатка damiz. Faqat dugonjonlar. Mana o'z nevara. Nima bu anavi qisqa video bo'lib qolgan? Uchmayman, men uchmayman Mana. desam, Saodat opam uchasan deb men Ifora birovga qizim, qaramadim. O'g'lim Habib. Mana Zebo, Marjonkam. O, amma zo'r bloger chiqgan sizdan lekin. Shahlo. Hammamiz, mana o'zim ham. O, yashang. Канатка damiz.